Andayuni Nega jimsan, ayt? Nega jimsan, ayt? E, onangni imdir, nimaga jimsan? Qayerga qo'yding pullarni? Esimdan chiqib qolibdi. Voy onangni. Bajarim, open budjetga ovoz berib yuborasizmi? E, hayvon, hozir to'y sezon bo'lsa, tomog'im og'riyapti, hech kimga ovoz bermayman. Mahallamizni so'rayapman. Tupurdim mahallangga. Seni mahallangga berib qo'ymay, o'zim mahallamdagi oqib yuborsin. Yo'qol, ko'zim ko'rim onangni imdir. Nima desangiz qilaman, ovoz bering. Endi ko'zi зрения si ketgan. Endi baliq bo'lsa, yomon yeb ket ovoz berardi. Qorin och demaysizmi? E, men sizni zo'r joyga boraman. Ketdik. Mana sizlarni Andijondagi nomer 1 xortum baliq olib keldim. Bu yerda baliqlar zo'rda. E, hayvon, baliqlar zo'r bo'lsa, open budjetga baliqlardan ovoz olaver. Men ketdim, ona. E, tog'a, shoshma. Bolam, bizni zo'rlama. O'zi nimalar qilishadi bu yerda? Bu yerda baliq, qanotcha, KFC, mazali mazali baliqli KFClar, shashliklar, zo'rlari mana shu yerda bor. Bundan tashqari ayollarimiz uchun alohida банкетный konsert bo'ladigan zallarimiz bor. 31 ta xonamiz bor. Qalay? Xortum balig'i. Olimjon, hali kuni ayam mana shu yerda gap berib ketdi, bolam. Dada, ayam hech gap bermadi-yu. E, hayvon, ayam menga gap bermaydi, xolos, qolganlarga beradi. Yuri. Open budjetchi, senga ovoz kerakmi o'zi? Qayta choy ichamiz biz. Sen tog'a qo'lingizdagini. Naryoqda karaokelar bor. Karaoke. Olimjon, meni bir orzuyim mikrofonda qo'shiq aytib yur, bolam. Chiqmasgina guruhidan bo'ydoqlarga maxsus. Bo'ydoqlarni kuydirib, bilmaganga bildirib, hafsalasin so'ldirib, o'yna kuyov, o'yna, o'yna kuyov, o'yna, yotolib ham o'yna, oyoqlikka tupurib, o'yna kuyov, ha, o'yna. Buni zo'r ekan taomlar, ha? Olimjon, bir ko'z doktoriga ko'rib olgin-da, sen ko'zing to'ymadi, bolam. O'rvar deylar, anaqa Qo'ldan kelgancha. ovoz berasizlarmi endi? Yomon unamaydigan bola ekansan. Bitta salabaning bormi, olib kelgin, ovoz beraman. Ha! Mana ovoz, bolam. Butun mahallangga yetadi ovozim, bor. Mahallaga salom aytib qo'y.